Agar ushbu uyni sotib oladigan bo'lsangiz, birinchi qiladigan ishingiz mana shu xonaga bitta parda ilib qo'yasiz. Bitta ko'rsatib borasiz. Yorug'lik juda ham chiroyli tushib turibdi bu yerda, zo'r. Bugungi uyimizning manzili ham, o'zi ham bomba uylardan bo'lyapti o'rtoqlar. Xatiya jalyuzi parda bor ekan-u, qo'yib olasiz yoki bo'lmasa birdaniga yangi parda uchun sharoit qilingan karnizni qo'yib, yangi pardani ildirib olamiz bu yerga. Hammaga assalomu alaykum. Bugun yaxshi narxda 3 xonali uyimiz sotuvda ipotekaga to'g'ri keladi. Videoni oxirigacha tomosha qilamiz, ketdik. Yangi domlar 5 qavatlik. Bugungi xonadonimiz 4-chi qavatda joylashgan g'ishlik domlardan bo'lyapti. 76 metr kvadrat kadastri bor. Uyimizning kirish eshigi. Bitta podizda 2 xonadon joylashgan. Hozir biz dahliz qismini tomosha qilamiz. Marhamat. Bu yerdan siz bemalol yana unumli foydalanishingiz mumkin. Mana shu tomonini bitta ko'rsatsangiz, bu tomondan aynan mana shu joyini. Bu yerga bilasizmi nima qilasiz? Prixojinni mebellardan qo'yib olsangiz bo'ladi. Bemalol mana shu yerda joy bor mebel qo'yishga. Devorlarimiz yangi ta'mirdan chiqqan, yuviladigan aboylar. Hozir bitta xonalar tuzilishini tushuntirib o'taman. Bu yerda bitta spalni joylashgan, bolalar yotoqxonasi, bu ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona va u yerda sanuzelimiz alohida joylashgan. Bugungi uyimizda planirovkasi, ya'ni loyihasi 77-chi seriyani planirovkasi bilan deyarli bir xil deb aytsak bo'ladi. Hozir biz shu yerdan bitta sanuzelni tomosha qilamiz. Bugungi uyga shundoq kirib yashasak bo'ladi. Qaytgandek bu issiqlik tizimi, issiq polt sistemalari qilingan bo'lib, dux kontrni kotlovdan isitiladi. Marhamat, ichkariga kiramiz. Bu yerdan hozir yuvinish xonasini ko'rsatib chiqasiz. Xo'p. Sanuzel alohida. Devorlar, oyoqdagilari kafel qilingan. Suv, gaz, svetda muammo yo'q. Uyoqda esa yuvinish xonamiz bo'ladi. Yuvinish xonamizda do'stlar, vanna va xuddi 77-chi seriyaga o'xshatilgan fortishka ham bo'lyapti sanuzelimizni o'zida. Xo'p. Hozirgi xonamizni yana bir tomosha qilamiz. Bu yerda ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona mavjud. Bu xonamizda eskiroq bo'lsa-da mana shunday shkaf turibdi. Buni olib tashlab yangi qo'yib olsangiz ham bo'ladi. Va bu yerda dux spalni krovat. Televizor tomonimiz dekorativ bo'lgan, podsvetkalar bor va mana shu xonamizda ochiq balkon ham mavjud. Bemalol mana chiqib bu yerda kofe yoki choy ichishingiz mumkin. Xo'p. Bu yerda manzilni bitta tushuntirib o'taman. Shahar markazida joylashgan, ya'ni vokzal Rudaki ko'chasidan 50 metr ichkariga kirsangiz, Shotorustaveli ko'chasi bo'lyapti. Bu tomoni Gagarin 8 mart ko'chasidan kirsangiz, 100-150 metr yursangiz bo'ldi. Mana shu xonadan yetib kelasiz. Keling, navbatdagi xonalarni tomosha qilamiz. Xo'p, polimiz do'stlar, laminat, gilamlar tashlangan. Demak, bu yerdan bitta yotoqxonani ko'ramiz. Aynan mana shu xonamizga deraza tushmay qolibdi. Buni iloji bor, xavotirga o'rin yo'q. Xohlasangiz mana bu yerdan bitta deraza qo'ysangiz bo'ladi zal tomondan. Agar yo'q, to'g'ridan to'g'ri quyosh tushish kerak desangiz, mana shu yerga ham deraza qo'yish mumkin. Chunki bugungi uyimiz uglovoy joylashgan, g'ishlik dom bo'lyapti. Bemol deraza tushadi orqadan ham, to'g'ridan to'g'ri. Do'stlar, to'satdan mikrofonim ishlamay qoldi. Na iloj bu yerga dublyaj qilishga harakat qilaman. Xo'p, zalimiz. Demak, zaldagi deraza domning oldi tomoniga qaragan pataloglarimiz juda ham chiroyli ko'rinishda. Jalyuzi pardalarimiz bor, konditsioner qo'yilgan, televizor, gilamlar tashlangan. Xo'p, oshxonaga o'tamiz. Oshxonamizda ovqatlanish xonasi alohida joylashgan bo'lib, bu yerga siz bemalol miyaxki mebel yoki stol-stulni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. O'tirib, oila a'zolaringiz bilan bu yerda suhbatlashib, ovqatlanishingiz mumkin. Oshxonamiz esa balkonda, ya'ni pishir kuydir joyimiz balkonda bo'ladi. Bu yerda muzlatgich. Xo'p, oshxonadagi oyoqdagilar va fartuklar kafel qilingan, oshxona mebellari yaxshisidan qo'yilgan. Bu yerda ham derazamiz domning oldi tomoniga qaragan bo'lyapti. Suv, gaz, svet 24 soat muzlatgich va uyimizning isitish moslamasi dux kontrni kotlov mana shu joyga yashiringan. Xullas, bugungi uyimiz zudlik bilan sotilyapti. Narxi 56 ming AQSh dollar so'ralyapti. Ya'ni kelishtirib beriladi, naqd pulga ham, ipotekaga ham sotiladi. Qiziqqanlar ekrandagi raqamga telefon qilamiz. Fikr va takliflar kommentariyada. Mehmon bo'lsak, obuna bo'lishni unutmaymiz. Hammaga rahmat. Chiroyli uylar hamma obunachilarimizga nasib qilsin. Keyingi videolarda ko'rishguncha.